Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Toshkentdagi Istiqlol san'at saroyida ham konsertlar mavsumi ochildi. Jurnalist Virus Muhammad san'at saroyida bo'lib, chiptalarning kassadagi narxlari asosida eng qimmat konsertlar reytingini tuzdi. 10-o'rin dizayn guruhi hamda e'zozdasiz aziz ustozlar gala konserti. 3-oktyabrda e'zozdasiz aziz ustozlar gala konsert dasturi bo'lib o'tdi. Dizayn guruhining konsert dasturi 4-10 dekabr kunlari bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Ikkala dasturning ham eng arzon chiptasi 15 ming so'm, eng qimmati esa 80 ming so'm qilib belgilangan. 9-o'rin xonanda Ahror Usmonov konserti. Xonandaning 9-10 oktyabr kunlari jonli ijroda bo'lib o'tadigan konsertga kirish narxi 10 ming so'mdan boshlanib 100 ming so'mgacha. 8-o'rin Qiziqchi Avaz Oxun konserti. Qiziqchi Avaz Oxunning 1-5 noyabrda bo'ladigan tomoshasiga eng arzon kirish chiptasi esa 15 ming so'mdan eng qimmati 100 ming so'mgacha. 7-o'rin xonanda Bahrom Nazarov konserti. Xonandaning 14-15-16 noyabr kunlari bo'ladigan konsertga kirish narxi 10 ming so'mdan boshlanib 120 ming so'mgacha yetadi. 6-o'rin xonanda Ulug'bek Rahmatullayev konserti. Ulug'bek Rahmatullayevning konserti 8-noyabrdan 13-noyabr kunlarigacha bo'lib o'tadi. Chiptalar narxi eng arzoni 15 ming so'mdan eng qimmati 150 ming so'mgacha. 5-o'rin xonanda Shuhrat Daryo konserti. Xonanda Shuhrat Daryoning 25-26 oktyabr kunlari jonli ijroda bo'lib o'tadigan dasturining chiptalar narxi quyidagicha. Eng arzon chipta 20 ming so'm, eng qimmat chipta 150 ming so'm. 4-o'rin Bojalar guruhi konsert dasturi. Bojalar guruhining 1-2 dekabr kunlari bo'lib o'tadigan dasturining eng arzon chiptasi 20 ming so'mdan, eng qimmati esa 180 ming so'mdan sotilmoqda. 3-o'rin Munisa Rizayeva konserti. Munisa Rizayevaning 24-25-26 noyabr kunlari bo'ladigan konsertining eng arzon chiptasi 20 ming so'm, eng qimmati esa 200 ming so'mdan. 2-o'rin Serdar O'rtach. Turkiyalik xonanda Serdar O'rtachning 24-25 sentyabr kunlari bo'lib o'tgan konsert dasturining eng arzon chiptasi 50 ming so'm, eng qimmati esa 1 million so'mdan sotilgan edi. 1-o'rin Arash. Eron xonandasi Arash faqat bir kun, 13-oktyabrda konsert beradi. Konsertga eng arzon chipta 100 ming so'm, eng qimmati 1 million 400 ming so'mdan sotilmoqda. Hozircha shular, kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.